Biz Britan kutubxonasi tomonidan uyushtirilgan Mug'ul Hindistoni degan ko'rgazmaga tashrif buyurdik. Dunyo tarixida ko'pgina erish va hattoki yanglish iboralar mavjud. Shulardan biri Mug'ul Hindistoni. Gap shundaki, bu Mug'ul Hindistoni imperiyasining asoschisi Shoh Zahriddin Muhammad Bobur hech qachon o'zini Mug'ul deb atamagan. Temuriylar avlodidan bo'lgan bu inson ona tomonidan Chingizxon avlodidan bo'lganligi tufayli dunyo tarixiga Mug'ul imperatori yoki Mug'ul imperiyasining asoschisi deb kirgan. Mana bu xaritada ham bu yanglish qarashlar hali ham mavjud. Chunki uning vatan shahari, ona shahari deb Samarqand ko'rsatilgan. Andijon bu xaritada yo'q. Dunyo tarixida bunday yanglish xatolar juda ko'p. Ko'rgazmaga qo'yilgan 200 dan ortiq eksponat Bobur va Boburiylar tarafidan Hindistonda tatbiq etilgan ko'p qirrali boy madaniyatni aks ettiradi. Ko'rgazma hozirgi kunda multikulturalizm deb atalgan voqelik o'sha payt ham mavjud ekanligidan dalolat beradi. Markaziy Osiyodan to Bangladeshga qadar uzalgan bu mamlakatda islomiy zodagonlar ulkan hind aholisi bilan totuv yashab, turkiy, forsiy, hindi va boshqa an'analarni biriktirib, san'atning yangi turlariga turtki berishgan. Boburiylar tarixida eng fojiali va eng qiziq hikoyalardan biri bu Shohjahonning o'g'illari Doroshukuh va Aurangzeb hikoyasidir. Doroshukuh katta o'g'il bo'lganligi tufayli taxtga voris bo'lib o'tishi kerak bo'lgan. U sufi tabiat, akbar tabiat bir inson bo'lgan. U masalan Upanishad kitoblarini hind tilidan forschaga o'zi o'girgan. Dinlarni birlashtirmoqchi bo'lgan, lekin Aurangzeb mutassibroq bir inson bo'lgan va fitnalar, janglar oqibatida Aurangzeb o'z akasini taxtdan yiqitib, taxtni egallaydi. Lekin taxtni egallagach u o'z otasi Shohjahonni qamaydi, o'z qizi Zebunisoni qamaydi va o'z birodari Doroshukuhni o'ldiradi. Shu baho ila u taxtga minadi. Bobur shohning nabirasi Akbar shoh o'z hokimiyatini boshqa dinlarga nisbatan bag'rikenglikda asoslantirgan bo'lib, uning zamonida qurilgan me'morchilik obidalarida islomiy va hindu qurilish an'analari ko'zga tashlanadi. Bu ham multikulturalizm atamasiga bitilgan esdalikdir. Bu ajoyib ko'rgazma butun Boburiylar tarixini yaqqol ko'rsatadi. Britan jamoatchiligi uchun bu ko'rgazma katta ahamiyatga ega. Chunki ko'plab odamlar Boburiylar qo'lyozmalari, tasvirlar va tarixiy hujjatlarning bebaho majmui bu yerda saqlanayotganidan bexabardirlar. Va ushbu ko'rgazmani tashkil qilib, biz odamlarga ular umrida ko'rmagan asarlar bilan yaqindan tanishishlariga imkon yaratib berdik. Boburiylar madaniyati juda boy davr edi. Tarixiy hodisalar, turli xil janglar va fitnalardan iborat va madaniyati yuqori rivojlangan bir davr edi. Va mening o'ylashimcha, bu kabi ma'lumotlarni bugun O'zbekiston va Hindistonga olib borish juda muhim. Boburiylar xonavodasi ilmu san'atga homiylik bobida benazir bo'lgan. Ushbu ko'rgazmada ulardan qolgan boy meros miniatyura qo'lyozma, ashyo-yu binolarda mujassamdir. Biz Boburiylar sulolasining eng oxirgi shohi, Bahodir shoh 2-chi toji oldida turibmiz. Gap shundaki, bu tojni mayor Taylor degan bir inson auksiondan kimoshdi savdosidan sotib olib, keyin uni qirolichiga topshirgan. Ko'pgina bunga o'xshagan, demak, mol-mulk yoki hattoki Amir Temurning qo'lidan o'tgan Qohnur degan masalan olmos ham bu yerga shu yo'llarda kelib yetgan. Lekin durustki, bular bu yerda saqlanib qolmoqda. Yana bu narsaning ahamiyati shundaki, talaygina san'atshunoslar Hind yoki masalan Turk o'sha Mug'ul imperiyasining san'ati haqida gapirganda uni negadir Eroniy dunyoga ko'proq yaqin tutishadi. Aslida bu yerda masalan nafaqat deylik Eroniy ta'sirlar, Hindistonning ta'sirlari bor. Toshlarda hattoki Xitoyning ta'siri bor. Aytish kerakki,
bu Mug'ul degan imperiya, aslida Boburiylar imperiyasi qanotini keng yoyib, Osiyoning har tomonidan ta'sirlarini o'ziga kiritib, biriktirgan. Bir paytlar Boburiylar qo'l ostidagi yurt hozir bomboshqa o'lkadir. Ko'rgazma esa bir qancha dinu e'tiqodlarning bir hokimiyat ostida tinch totuv yashay olishini yana bir bor esga solib turgandek.